Ota-ona farzandni bir parcha etligidan boshlab parvarish qiladi. Farzandi uchun yegulik va kiyimliklar olib keladi. O'ziga ravo ko'rmagan barcha yaxshiliklarni farzandiga ravo ko'radi. Shu nuqtai nazardan olib qaraganda, ota-onaning farzandda haqqi bordir. Mana shu haqlar xususida ma'lumotlar berib o'tsangiz. Mazkur huquqlar asosan 3ta muhim qismdan iboratdir. O'sha muhim qismlarning birinchisi farzandlar o'z ota-onalariga yaxshi muomalada va shirin suhbat bo'lishlari, ularga mehribonlik ko'rsatishlari, doimiy ehtirom bilan ularni taqdirlab turishlari, Alloh taoloning shariatiga zid bo'lmagan barcha buyruq, talab istaklarini bajarmoqlari lozim. Alloh taolo Qur'oni Karimning Isro surasida ajoyib bir oyatlarni nozil qilib, ota-onaning farzandidagi haqqi to'g'risida bayonotlar bergan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va qada robbuka alla ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsana. Deb boshlanuvchi bu oyatlarda Alloh taolo marhamat qilib aytadiki, Parvardigoringiz, Robbingiz yolg'iz o'zidan boshqa hech narsaga ibodat qilmasligingizga va ota-onaga yaxshilik qilishingizga buyruq qiladi. Ota-onangdan biri yoki ikkovlari qo'l ostingda kestaklik yoshiga yetsalar, ularga yomon so'z aytma. Hattoki uf demagin. Ularga qattiq ham qaramagin. Doimo yaxshi so'z ayt. Ular uchun mehribonlik bilan xokisor bo'l. Xorlik qanoatini past tut. Ey Robbim, meni yoshligimda qanday qilib mehr muhabbat bilan tarbiyalab o'stirganlaridek, sen ham ularga shunday rahim qil, deb duo qil deydi. Qur'oni Karimda Luqmon surasida mana shu haqiqatni ham aytib, va vassaynal insana biwalidayhi ihsana deb boshlanuvchi oyatda Alloh taolo aytadiki, biz insonni ota-onasiga yaxshilik qilishga buyurdik. Chunki uni onasi nihoyatda qiynalgan, og'ir holida, homila paytida ko'tarib yurdi. 2 yil davomida emizdi. Menga, ota-onangga shukr qilgin. Albatta, yolg'iz o'zimga qaytarsan, degan Alloh taolo. Ana bu oyatda Alloh subhanahu va taolo alohida ota-onani haqqini bayon qilar ekan, avvalgi aytib o'tilganidek, onaning haqqini nima uchun ko'pligini bayoni ham bor. Chunki homila paytida juda ham qiynaladi ona. Borgan sari bola og'irlashib boraveradi, onani qiynalishi ortib boraveradi. Uni hammasiga ona sabr qilgan holda homilani ko'tarib yurib, oxiri bu dunyoga kelishiga sabab bo'ladi. Ana endi tug'ilganidan keyin ala farzand o'zi yurib keta olmaydi. O'zini o'zi boshqara olmaydi. Balki emizishni o'zi odatda mukammal bo'ladigan bo'lsa, 2 yil davom etadi. 2 yil davomida ona qornida ko'targan farzandini endi ko'ksida ko'tarib, quchog'ida ko'tarib, emizib katta qiladi. Ana o'sha narsalar hammasi otaga, onaga shukr qilish, ya'ni ularni taqdirlash, ularni hurmat qilish haqqini farzandning zimmasiga yuklaydi. Bu haqiqatlar, bu Qur'oniy ta'limotlar mu'min musulmonlar hayotida tatbiq qilingan islom ummati a'zolari o'z hayotlarida ota-onaning hurmat qilish, ularning haqqini bajo keltirish ma'nosida ajoyib go'zal bir namunalarni ko'rsatganlar. Bizning kitoblarimiz ana shu namunalarni
o'z sahifalarida ba'zi birlarini keltirgan. Buyuk sahobiy Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. U kishi aytadilarki, qaysi bir musulmon farzandi savob umidi bilan ertalab ota-onasini ziyorat qilsa, Alloh taolo unga jannatning ikki eshigini ochadi. Agar ulardan birini ziyorat qilsa, unga jannatning bir eshigini ochadi. Bola ota-onasidan qaysi birini xafa qilguday bo'lsa, uni rozi qilmagunicha Alloh taolo undan rozi bo'lmaydi, dedilar. Shunda bir kishi, agar ota-onalar bolaga zulm ko'rsatgan bo'lsa-chi, deb so'radi. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu bu savolning javobiga, agar ular bolalarga zulm ko'rsatgan bo'lsa ham, bola ularni ranjitmasligi kerak, dedilar. Boshqa bir rivoyatda kelishicha, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlariga bir kishi kelib, jihodga ijozat so'radi. Shunda payg'ambar alayhissalom, ota-onang hayotmi, deb so'radilar. U kishi, ha, hayot, dedilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom u kishiga qarata, sen shu ota-onalaring haqida jihod qil, dedilar. Ya'ni ota-onangning ko'nglini olish uchun jon jahding bilan harakat qil, deganlaridir bu. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. U kishi aytadilarki, men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan qaysi amal Alloh taologa sevikliroq, deb so'radi. Shunda u zot, farz namozlarini o'z vaqtida ado etmoqlik, dedilar. Men so'ng qaysinisi, dedim. U zot, ota-onasiga yaxshilik qilmoq, dedilar. Bu hadisni Imomi Buxoriy va Imomi Muslimlar rivoyat qilganlar. Ushbu hadis aniq shuni ko'rsatadiki, ota-onaga yaxshilik islomdagi eng og'ir va sharafli vazifa bo'lmish jihoddan ham oldin zikr qilinib, afzal ko'rilgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Imomi Tabaroniy rivoyat qilgan o'zlarining hadislarida quyidagilarni aytadilar. Jannat hidi 500 yillik masofadan seziladi. Uning hidini ota-onasiga oq bo'lgan, gunohkor va qarindoshlaridan aloqasini uzgan kishilar bilmaydi, dedilar. Ana, jannatga kirish uchun ota-onani hurmat qilish shart ekan. Oq bo'lib qolsa, ota-onani norozi qilgan kishilar bo'lsa, jannatga kirish u yoqda tursin, jannatni hidini sezishlari, o'sha hid dimoqlarga kirishlari ham mumkin bo'lmay qolar ekan. Ana ota-onaning farzanddagi haq huquqlarining ikkinchi toifasi quyidagilardan iborat ekan. Ota-ona o'ziga to'q bo'lsa ham, ularning nafaqatini yaxshilash, ularga nafaqa berib turish, ularni birovdan bir narsaga muhtoj qilmay yoki minnat qilmay izzat ko'rsatish farzandning burchidir. Ota-onalari zaiflashgan, qartaygan vaqtlarida farzandlari ularning haqqini ado qilishlarini Islom birinchi o'ringa qo'yadi. Islom shariati qodir farzandlariga ojiz bo'lmish ota-onalar haqqini kafolatga olishga hukm etadi. Ishni ularni o'zlariga topshirmaydi. Balki bu kafolat farzdir. Agar vaqtida vafo qilmasa, farzand o'sha narsani ado etmasa, keyinchalik qazosi ham vojib bo'ladi. Bola ota-onasiga qanchalik yaxshilik qilmasin, qanchalik ularni o'zidan ortiq ko'rmasin, hech vaqt o'zi dunyoga kelishiga sabab bo'lgan mukofotni qaytara olmaydi. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan bir hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam quyidagilarni aytadilar. Bola otasi mukofotini qaytara olmaydi. Faqat otasi qullik azobida yurgan bo'lsa-yu, farzand uni sotib olib,
ozod qilsagina mukofotni qaytargan bo'lishi mumkin. Abu Burda ibn Abu Muay al-Ash'ari radhiyallohu anhu aytishlaricha Abdulloh ibn Umar bir yamanlik kishi o'z onasini yelkasiga opichilab xonai Ka'bani tavob qildirib yurganini ko'rib turar. U odam tinmay quyidagi baytni o'qib yurar ekan. Onai zorim uchun bo'ynim ekkan tevaman. Teva mingan onam horisada men horimasman. Buni o'qir ekan haligi kishi Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhuga qarab, "Ey Abdulloh ibn Umar, mana shu xizmatim bilan men onamning haqqini ado qila oldimmi?" deb so'rabdi. Shunda buyuk sahobiy Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu, "Yo'q. Bu xizmating seni tug'ish paytidagi onangni qiynab tutgan to'lg'oqlarning bittasiga ham teng bo'la olmaydi," dedilar. Ana Imomi Buxoriy rivoyat qilgan bu hadisdan biz bilib olamiz kim onaning haqqini oxiriga yetkazib ado qilish farzandlar uchun juda ham qiyin. Shuning uchun farzandlar qo'lidan kelganicha doimiy ravishda onalariga yaxshilik qilib bormoqlari lozimdir, lobuddir. Ota-onaning farzanddagi haqlaridan uchinchisi shuki, farzand ota-ona xizmatida doim shay turishi lozim. Hatto ota-onalar boshqa dinda bo'lsalar ham, mushrik bo'lsalar ham, ularning roziligini farzand topishi lozim. Vafotlaridan so'ng shariat hukmiga ko'ra haqlarini ado etishi lozim bo'ladi. Shunga ko'ra ota-ona tomonidan yaqin qarindoshlik aloqasi bor kishilardan ham aloqasini uzmaslik vojib. Ota-onaning haqlariga hayot vaqtlarida ham, vafotlaridan keyin ham farzand duoda bo'lib turishi kerak. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ushbu muborak hadislarini keltirganlar. Agar banda vafot etsa, uning savob keltiradigan barcha amallari kesiladi. Lekin sadaqa-i joriya, manfaat beradigan ilm va unga duo qiladigan farzanddan kesilmaydi, deganlar. Ya'ni, sadaqa-i joriya deganda oqib turuvchi sadaqa, Alloh roziligi uchun va ko'pchilikka xizmat qiluvchi masjid, madrasa, ko'prik, yo'l va boshqa binolar, jamiyat manfaati uchun yozib qoldirilgan ilmiy asarlar va o'zidan keyin duo, xayr duoda bo'luvchi farzandi solih qoldirgan bo'lsa, mana shular vositasidagi savob vafotdan keyin ham insonga yetib turadi. Imom Buxoriy Abdulloh ibn Abbosdan keltirgan rivoyatda aytiladiki, bir kishi Allohning rasuliga, "Ey Allohning rasuli, onam vafot etdi. Lekin vasiyat qilmadi. Men uni nomidan sadaqa bersam foydasi tegadimi?" degan edi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, "Ha" deb javob qildilar. Ana ota-onasiga vafot etganidan keyin ham ularga yaxshilik qilishni iroda qilgan farzandlar ota-onalari nomidan xayrli sadaqa qilsinlar, qilgan xayrli sadaqalarini ota-onalarini ya bag'ishlasinlar. Bu ham ota-onaning farzandni zimmasidagi haqlaridan hisoblanadi. Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisi sharifda payg'ambarimiz Muhammad Mustofa sallallohu alayhi va sallam quyidagilarni aytadilar. Otangning do'stlariga rioya qil. Alloh taolo sening nuringni o'chirmaydi. Bu degani otang bilan do'stlashgan odamlardan aloqani uzma degan so'z. Qarindosh urug'lar bilan aloqadorlikni saqlash fazilati to'g'risida kelgan rivoyatlardan birida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mana shu tabarruk so'zlari bor. Kimni umrining uzayishi, rizqining kengligi va o'lish oqibatini yaxshilikcha nihoyatlanishi xursand qilsa, Alloh taolodan qo'rqsin va qarindoshlari bilan aloqasini davom qilsin. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan ushbu hadis rivoyat qilingan kim
Unda janobi payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam marhamat qilib quyidagilarni aytadilar. Kim o'z rizqi keng bo'lib, o'zidan keyingilar xotirasida yaxshi nom qoldirishni istasa, tug'ishgan birodarlari bilan aloqatni yaxshilasin. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, ota-onaning farzanddagi haqlari o'ta muhim haqlar hisoblanadi va ota-onaga nisbatan farzandlar juda ham hushyor bo'lishlari, doimo ularning ko'nglini olib, yaxshilik qilib, xursand qilish uchun harakat qilishlari va bu yaxshilik hatto ota-onaning vafotidan so'ng ham davom etishi ko'zda tutilgan.